Bir kuni uyga shoshib keldim. Onamni qidira boshladim. Oyijon, oy, onajon, qayerdasiz? Hozir bolam. Hozir qo'shninikida edim. Buncha besabrsan. Birpas bo'lmasam chidolmaysan. Ha, bir kun emas, bir kun olamdan o'tib ketsam, qanaqa qilib chidaysan bolam? Sabrli bo'lgin. Sabr. Sabr. Tunlar sog'inganda kunduzlarini, kunlar sog'inganda yulduzlarini, men sog'indim onam shirin so'zlarini. Men sizni sog'indim, sizni onajon.